Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun Scratch bo'yicha kurslarimizni boshlaymiz. Birinchi darsimiz Scratch dasturini yuklab olish va uni o'rnatish haqida bo'ladi. Scratch dasturini o'rnatish uchun Scratch Meet Edu saytiga kirishimiz kerak. Mana Scratch Meet Edu. Kirganimizdan keyin onlayn ishlamoqchi bo'lsak, ya'ni internet orqali ishlamoqchi bo'lsak, demak, ochiq qilish buyrug'ini tanlashimiz kerak yoki bizaga offlayn, ya'ni kompyuterimizda o'zida internet bo'lmasa ham ishlash uchun Scratch dasturini 3-chi versiyasini olishimiz kerak. Bu yerda pastroqqa tushsak, resource degan qismi bor va u yerda mana yuklab olish bo'limi bor. Keladi operatsion sistemani tanlab, misol uchun Android bo'ladimi, Windows bo'ladimi, hammasini tanlab olishimiz mumkin. Agar bo'lsa, Microsoft Store'dan yuklab olishimiz mumkin yoki bo'lmasa, to'g'ridan to'g'ri yuklab olishimiz ham mumkin. Bizga to'g'ridan to'g'ri yuklab olish qulayroq hozir. Yüklab olingan dasturni ochamiz. Endi qaysi foydalanuvchilar uchun ko'rinishini shu dastur ishlatish mumkinligini so'rayapti. Bu yerda barcha foydalanuvchilar uchun deb belgilasizlar mumkin yoki bo'lmasa aynan bitta foydalanuvchini o'zini ham belgilab qo'yish mumkin. Barcha foydalanuvchilar uchun o'rnatish. O'rnatish yakunlangandan keyin installda uning yorlig'i paydo bo'lishi kerak. Installda yorlig'i paydo bo'ldi. O'rnatish masterida eng oxirida mana Scratch 3 ni ishga tushirish yorlig'iga, demak, belgi qo'yilgan, buni olib tashlashimiz yoki zarrat biz ishga tushirishimiz ham mumkin. Mana Scratch dasturimiz ham o'rnatildi kompyuterga. E'tiborlaringiz uchun rahmat.